Assalomu alaykum aziz atomichilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Bugun juda ham quvonchli kun, sabab bugun Crown Masterlarimiz, Royal Masterlarimiz, Star Masterlarimiz hamda o'zimni shogirdim bilan birgalikda juda ham zo'r banket bo'lib o'tdi. Mana shu banket o'tgandan so'ng Crown Masterimiz menga juda ham chiroyli kompaniyadan berilgan zo'r sovg'ani menga taqdim etishdi. Hamda u bilan qo'shib har statusga chiqqanimizda bizga juda ham zo'r diplom berishadi. Mana bu Seyilji Masterlik diplomi. Mana shu diplomlarimning hammasi mana Seyilji Masterlik diplomi koreyscha va inglizchada yozilgan. Mana bu ikkinchisi diamond, o'sha brilliant masterga chiqqanlik to'g'risidagi sertifikat, hammasiga Pakangil prezidentimiz alohida qo'llari bor. Qo'shimchasiga 3-yinchi Sharon Rose masterligi diplom boshqacha bo'lar ekan. Mana bu oddiy diplom bo'lsa, bunisi kitobga o'xshagan juda ham boshqacha diplom. Kompaniya tomonidan juda ham qimmat, zo'r qilib, xursand bo'lib o'tiraman oilam bilan birgalikda. Juda ham chiroyli mana sertifikatlari ham boshqacha berilgan Pakangil prezidentimizni alohida pechatlari bor. Sertifikat berishdi. Mana bu diplomlarni men ishlashni boshlaganimdan boshlab yig'ib keldim, sabab 2019 yil 2 fevralda ishni boshlagan bo'lsam, mana shu kungacha mana shunday promotion sovg'alarini olib, ham har oyda oilam bilan xursand bo'lib katta daqotlarni, oyliklarni olib kelmoqdaman. Va bugun Sharon Rose masterlik to'g'risidagi juda ham chiroyli sovg'am yetib kelgan ekan, qabul qilib sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Hozir men oilam bilan juda ham baxtliman. 2 kunlik 2 kishiga chet elga sayohatga bilet berishganda, lekin men uni biletini atkaz qilib 5-oyda 1600 dollar sayohatda pulini shortimga tushirgandim. Barchangizga Atomy kompaniyasidan mana shunaqa diplomlarga yetishishingiz va mana shu diplomlarga yetishish uchun o'zingizni omadliligingizni, baxtliligingizni va kelajakda eng katta daromadga ega bo'lishingizni aniq sezishingiz va o'shani ortidan qattiq harakat qilib ishlashingizni talab qiladi. Barchangiz eng omadli insonsiz. Barchangiz hamma narsa qo'lingizdan keladi. Pul sizni juda ham yaxshi ko'radi, oyliklar sizni juda ham yaxshi ko'radi, statuslar sizni juda ham yaxshi ko'radi. Faqat mana shu negativ fikrlarga berilmasdan, albatta astoydil mana shu kungacha yetib olgungacha qattiq harakat qilishingiz to'g'ri keladi. Harakat qiling, albatta qo'lingizdan keladi. Barchasi o'zingizning qo'lingizda.